Америка манзаралары тележурналы. Америка сиясаты ва хаяты. Маркези Осио, халкаро хамжамият, иштимои мадани янгиликлар. Буларнинг ҳаммаси бизнинг ҳафталик кўрсатувимизда. Керемет телеканалида ҳар душанба 18:30-да. Интернетда истalgan пайтда. Parabolik antenna orqali har kuni Aziyasat 3 C-to'lqini 340-kanalda. Amerika ovozi xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai. Ko'rsatuvimiz davom etadi. Osiyolik muhojirlar va ularning bu davlatda tug'ilib ulg'aygan avlodlari siyosiy kuchga aylanib bormoqda. Kaliforniya shtatida eng ko'p osiyolik yashaydi, asosan xitoylar, koreys, yapon, filippinliklar va vietnamliklar. O'ziga to'q o'qimishli qatlam. Bu jamoalardan ko'plab siyosatchilar, liderlar chiqqan. Yaqinlashayotgan saylovlarda mahalliy hokimiyatga saylanishga bel bog'laganlar bor. Oson emas, deydi biz bilan gaplashgan arboblar. First of all, birinchidan yuzim rangi boshqacha. Eshikni taqillatsam bir ayol ochdi. Osiyolikka hech qachon ovoz bermayman deb ro'y-rost aytdi. Need to make sure that the California Democratic Party endorsement goes 100% behind Suki. Koreyalik emigrant Suki Kang, Demokratik partiya a'zosi, Amerikaga 23 yoshida kelgan, Kaliforniya shtati senatiga saylanish umidida. Uning respublikachi raqibi Ling-Ling Chang ham muhojir, shtat qonunchilik palatasida ishlaydi. Chang Tayvandan AQShga ko'chib kelganida 3 yoshda bo'lgan. Turli stereotip, qoliplardan qutulish kerak. Buning eng yaxshi yo'li, deydi ayol, saylovchilar bilan yuzma-yuz gaplashish, ularga quloq tutish. Bilasizmi, muloqot orqali odamlarning fikrini o'zgartirishingiz, o'zingizga qaratishingiz mumkin. Kaliforniyaning Irvine shahar kengashida xizmat qilib, so'ngra mer etib saylangan Suki Kang ham yuqoridagi fikrlarga qo'shiladi. Mahallalarni rosa aylandim, eshik-meshik yurdim, deydi Kang. Yuzimni ko'rgan zahoti yoki demokrat ekanimni bilib, eshikni yopib qo'yishgan paytlar ham bo'ldi. Ammo men kampaniyamni davom ettirdim. Hisoblab ko'rsam, saylov kunigacha 20 ming xonadonga kirib chiqibman. Suki Kang va Ling Chang AQSh siyosatida tobora faollashayotgan muhojirlarga bir misol. Bu jarayonning hamon ilk bosqichidamiz, deydi tahlilchi Dan Shnur. Ispan zabon hamda osiyolik emigrantlar Amerikada iqtisodiy va madaniy jabhalarda azaldan faol bo'lgan. Endilikda ular siyosiy sahnadagi imkoniyatlardan ham foydalanishga o'tmoqda. Suki Kang fikricha, bir shtat darajasidagi bu jarayonlar yaqin kelajakda butun mamlakat bo'ylab aks etadi. Osiyolik amerikaliklar eng tez o'sayotgan jamoa. Ham iqtisodiy va ijtimoiy jihatdan, ham siyosatda. Ling Chang, senga hech qachon ovoz bermayman degan ayol bilan til topishdik, deydi. Buni qarangki, menda ham, unda ham bir xil qurol bor ekan. Elizabeth Li, Shohruh Hamro, Washington. Amerika ovozi xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai.